Sho'r, tog'ingni bir nima qilib ber. Xo'p, bo'ladi. Nima qilish kerak? 15 ta qiz bilan uchrashuvga chiqdi. Ha. 20 tasi отказ berdi. Qanaqasiga 15 taga chiqqan bo'lsa, 20 tasi? E, qur yog'ini. Mana shu bugun ham uchrashuvga chiqish kerak edi. O'tirishini qara. Oyi, o'zingiz kichkinaligimdan beri jim o'tir, jim o'tir deysiz-u. Jim o'tiribman-u. E, jim o'tir. Menga qara, bola. Aha. Yordam bergin. Men ham to'y qilay. Bo'ldi. Bitta narsaga kelishib olaylik. Siz uyda o'tirasiz, qolganini menga qo'yib berasiz. Shunga kelishib olsak bo'ldi. Kelishdik. Bo'ldi. Bo'ldi. Hal qilib kel. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh. Menga qara. Sen bilan ham kelishib olamiz. Man nima desam, aytganimni qilasan. Hop. Beshol. He. Voy, onasini emsin. Nima bu? Orol dengizi nimaga quridi desam, hamma suvi qo'ling shimvagan ekanda. Bo'lib turadi. Ha, buni ham bitta yo'lini qilib tuzatamiz. Ketdik. Hozirmi? Yo'q, keyingi haftani o'rtalariga. Mayli, unda men uyda bo'lib turaman. Ey, Ha? tosh oldimga. Hop, sen ham ur, oyim ham urishadi. Hamma urishadi o'zini. G'orda katta qilganmisiz buni xola? Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever. Ey, Mirfayoz. Ha? Eng asosiy narsa esdan chiqibdi. Nima bu? Ice Dry mabodoga sifon. Har xil noqulay vaziyatlarni oldini oladi. Qo'liga обязательно sep, tushundingmi? Bo'la qol, tezroq chiqqin, mana hashaklarni ham to'g'irlash kerak. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's an oath. Yaxshimisiz? Oyim aytgan qiz sizmisiz? Ismim Mirfayoz. Mani ismim Mirfayoz. Ko'p gapirishni yoqtirmayman. Ko'p gapirishni yoqtirmayman. Ko'proq sizni eshitmoqchiman. O'zingiz haqingizda eshitishni xohlayman. Ismim Visola. O'qiyman. 4-kursda o'qiyman. Faqat bitta aybim bor-da. Voy, so'ra, so'ra, nima aybi bor ekan, so'ra. Qanaqa ayb aka? Multfilm ko'rmasam uxlolmayman-da. Yum, yum, bir og'iz gapirsang shuncha mehnatimga rozi emasman. Chida, Mirfayoz, chida. O'ldiraman. Voy, Bilasizmi, Visola, men ham yaxshi ko'raman multfilmlarni. Voy, rostdan. Ha, menga misol uchun Маша и Медведь yoqadi. Menga Vinni Pux yoqadi. Zo'r-ku. Bolali bo'lsak, ular bilan ham ko'ramiz. Oilaviy tomosha qilamiz. Xola, Ha, nima bo'ldi? To'yni harakatini qilavering. Ko'r ko'rni qorong'ida topdi.